O'sha dizaynga bitta e'tibor berasizlar, akalar, ko'rishlar mumkin. Judayam идеальный holati и dizaynlarga judayam bir e'tibor berilgan. Ekilingan gullari hammasi Yevropani gullarini ekilingan, ko'rishlar mumkin. Bir judayam mehr berib qilingan. И bu yoq taraflarga полный to'ylarga mana shunaqa archalar, gullar полный ekib, chiroyli qilib. Mana bu дом imizni bu tepa tomidagi площадка tarafi, mana shu yerga shunaqa bir dizayn berilgan. U yoq taraflariga sun'iy gullar и mana bu narsa ham sun'iy gul. Hovlilarga, landshaft, gulzorlarga mana bunaqa gullar, archalar, daraxtlar kerak bo'ladigan bo'lsa, Italiya, Yevropa davlatlaridan прямой olib keladigan, прямой o'zi mana bu daraxtlarni ham, o'zimizni gullar ham bor bu yerda и chet davlatni gullari ham bor. Hammasini прямой o'zi olib kelinadi, birinchi qo'l, arzonroq narxda, chiroyli qilib, kelishtirib ekib berishadi полный. И o'zlari плюс sizga bitta bonusi: gulzoringizni o'zi стежка larigacha o'zi dizayn yaratib berishadi. Ko'rishlar mumkin, mana shu yerga ham chiroyli беседка largacha dizayn qilib berishgan. Sizni uyingizni ham qanaqa holatda bo'lmasin, ko'changizga, gulzoringizga chiroyli dizayn и плюс mana bunaqa archalarni ham o'zlari birinchi qo'l olib kirib, arzon narxlarda qilib berishadi. Pastdagi nomerlarga O'zbekiston bo'yicha aloqaga chiqaverasizlar. Mana shunaqa идеальный, chiroyli dizaynlari bilan bitkazib berishadi.